hozirgi saylov jarayonlari oldingi saylovlardan ko'ra farqli bo'ladi degan gaplar bo'lib o'tdi va birinchi savolim oldingi saylovlardan ko'ra hozirgi saylovlarda qanday yangiliklar kiritilyapti va ikkinchisi hozirgi paytda e'tibor beradigan bo'lsak juda ko'p davlat tashkilotlari eksterritorial tamoyil asosida ishlashyapti. Hozirgi paytda ZAGS ham guvohnomani ham yashayotgan joydan olish mumkin. Qayerda bo'lsa ham. Saylovda ham shu narsa amalga oshadimi? Misol uchun viloyatlik odam Toshkentda yashayotgan bo'lsa ovoz berish mumkinmi Toshkentda? Ko'p ko'tariladigan masala, masalan, hozir mana axborot kommunikatsiya texnologiyalari rivojlandi. Xohlagan joydan ovoz bersa bo'ladimi degan savol qo'yibsiz, to'g'rimi? Saylovda ikki prinsiplari bor, bilasizlar. Yashirin ovoz, to'g'rimi? Degan prinsip bor. Yashirin ovozni elektron saylov qilganda identifikatsiya bilan kirish kerak. Yashirin ovoz talab bera olmaymiz, ta'minlab bera olmaymiz. Bu qilolmaydi. Biz chunki biz bu masalani o'rgandik, ya'ni o'zimizdan bir o'sha 2019-yilda bo'lgan saylovdan keyin mutaxassislar o'rgangan, mana nima qilsa biz yaqinda bir necha bor o'sha hali xorijiy davlatlarning saylov o'sha organlari bilan muloqotda bo'lganda shuni ham bir ko'tarib qanday bo'lyapti. Estoniya qilgan, lekin unga katta savol qo'yilgan. Yashirin ovoz ta'minlab bermadinglar debdi. Bari identifikatsiya bo'lib saylovchi kirdimi tizimga? Kimga ovoz bergani bari topsa bo'ladi degandek-da.